Ana shunday faol yoshlarimizning va keyingi vaqtlardagi sportchilarimizning yutuqlari barchamizni quvontirayotgani bor gap. Ular qatori san'at yo'nalishida ham ko'plab o'g'il-qizlar mamlakatimiz nomini dunyoga tanitishmoqda. Albatta, xususan yaqindagina san'at va xalq ijodiyotining barcha turlari bo'yicha bo'lib o'tgan xalqaro tanlovda yurtdoshimiz Go'zal Abdullayeva ham ishtirok etdi. Masofaviy tarzda o'tkazilgan ushbu tanlovda Go'zal birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Tafsilotlar Iroda Valijonova lavhasida. Bugun Go'zal Abdullayevaning betakror ovozi xalqaro miqyosda e'tirof etilmoqda. Sababi Rossiyaning Moskva shahrida o'tkazilgan tanlovda uning ovozi hakamlar hay'ati tomonidan birinchi o'ringa loyiq ko'rildi. Xalqaro tanlovlarni o'zining shartlari bor. Video orqali ishtirok etiladi va videoda hammasi tabiiy bo'lishi kerak. Montaj hech narsaga ruxsat etilmaydi. Ikkita asar yubordim. Bittasi Любовный напиток operasidan Donizetti Ария Адины. Ikkinchisi Roman Svarlamov Что мне жить и тужить. Bu asarlar bilan men Moskva shahrida o'tkazilgan Города России nomli xalqaro tanlovda birinchi o'rin sovrindori bo'ldim. Bundan tashqari 2015 yil Sankt-Peterburgdagi tanlovda ishtirok etib, Maysaraning ishi operasidan Oyxon ariyasini kuylab, ikkinchi o'rin sohibasiga aylandi. Uning Bozatov festivaldagi ishtiroki ham yuqori baholanib, opera yo'nalishida birinchi o'ringa munosib ko'rildi. Go'zal Abdullayeva O'zbekiston Davlat konservatoriyasi magistratura yo'nalishining ikkinchi bosqichida tahsil olmoqda. Har bitta tanlovdan oldin, xoh respublika miqyosida bo'lsin, xoh xalqaro tanlov bo'lsin, ustozim bilan albatta maslahatlashib asar tanlaymiz va asarni doim birga tayyorlaymiz. Men seni tabriklayman. Seni yutuqlaring bilan, seni mehnating bilan xalqda senga ishonib unvonlarni berishgan. Qahramonimiz ayni paytda O'zbekiston Davlat musiqali komediya teatrida faoliyat yuritmoqda. Shuningdek, u yaqindagina suratga olingan Adolat tarozisi nomli teleserialda kelin rolini ijro etdi. Ayni paytda esa yana bir serialning suratga olish jarayonlarida qatnashibdi. Biz uning ijodiga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Iroda Valijonova, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar.